Advokat Qo'shqorov, oldingi chiqishingizda ish vaqtida bo'lgan baxtsiz hodisalar to'g'risida javob bergan edingiz. Shu yuzasidan qachongacha murojaat qilish mumkin va to'lovlarni olish huquqi qancha vaqt saqlanadi? Shu haqida javob bersangiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, bizning aziz obunachilarimiz. Demak, oldingi chiqishlarimizda aytganimizdek, bu turdagi zarar pullarni undirish, demak, Vazirlar Mahkamasining 60 sonli qarori bilan tartibga solinadi. Bunda zararni undirish to'g'risidagi ariza jabrlanuvchi zarar to'lash haqida murojaat qilgan kundan boshlab, demak, amalga oshiriladi. Ariza berilgan kun esa, demak, zarar to'lash to'g'risida murojaat qilingan kun deb hisoblanadi. Zarar uchun javobgar bo'lgan ish beruvchining aybi bilan o'z vaqtida olinmagan zararni qoplash summasi biron bir muddat bilan chegaralanmagan holda o'tgan butun davr uchun demak qoplanishi belgilangan. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasining Fuqarolik kodeksining 163 moddasi talablariga muvofiq xodimning mehnat vazifalarini bajarish vaqtida ularga yetkazilgan shikastlar yoki boquvchisi vafot etganligi munosabati bilan to'lanadigan zararni undirish haqidagi talablarga da'vo muddati tatbiq qilinmasligi demak qat'iy belgilab qo'yilgan. Bu degani da'vo qilish muddati o'tkazib yuborilgan degan asos bilan arizani qabul qilmaslikka yoki bo'lmasa da'vo talabini rad qilishga demak yo'l qo'yilmaydi. Bu demak istalgan vaqtda jabrlanuvchi yoki jabrlanuvchining vakillari bu turdagi arizalarni undirish to'g'risida qancha muddat o'tgan bo'lishidan qat'iy nazar, oradan masalan 10 yil, 20 yil o'tgan bo'lishidan qat'iy nazar xohlagan vaqtda murojaat qilishlari mumkin. Demak, buni qonunimizda hech qanday da'vo muddati tatbiq qilinmaydi. Aynan shu va shunga o'xshash boshqa masalalar yuzasidan bemalol bizlarga murojaat qilishlaringiz mumkin.